Do you have a girlfriend deb yeah, so'ragan i have many girlfriends and you are one nyourne bechora qiz savol so'raganiga rosa pushaymon bo'lgan qizarib ketgan choki narsalar ishlatib tashlayaptiu bola zo'r bola ekan asal bola ekan deydida appr internetdan keyingi leelgacha to'qqiz yilda chiqdim beginnerdan apprgacha ikki yilda chiqasizlar уже u yog'iga xuddi amerikaneslarga o'xshab gapirib amerikanslarga o'xshab fikrlashinglar uchun уже ancha muncha mehnat qilishinglar kerak bo'ladi bo'pti sizlar bilan bugun yana men Mr. karimov suhbatimizni boshlashdan oldin mana bu kommentariyani ko'ryapsizlar bu oldingi videomiz uchun qo'yilgan eng zo'r kommentariya agarda sizlar ham o'zingizlarning kommentariyanglarni shu yerda ko'rishni xohlasangiz, bu videoni pastiga kommentariyalar yozinglar va biz ularning ichidan eng yaxshilarni tanlaymiz eng yaxshisini tanlab buni keyingi videomizda davolga osib qo'yamiz bugungi videoda sizlar bilan men o'zi o'zim ingliz tilini qanaqa o'rganganman qachon o'rganganman nimalar qilganman o'rganish uchun qanaqa qiyinchiliklar bo'lgan va shular to'g'risida gaplashamiz eng boshdan boshlaydigan bo'lsak men ingliz tilini eng kichkinalik paytimda kelnymlardan o'rganganman kelinyimdan akamlardan o'rganganman faqat u ja unaqa jiddiy o'rganish bo'lmagan so'zlar yodlardik, yodlardikemizarlarni tushuntirishgan o'sha paytda lekin mani eng asosiy ingliz tilini o'rganishim 8 sinfda boshlangan 8 sinfda men xuddi merit o'quv markaziga o'xshagan bitta boshqa o'quv markaziga borganman va ingliz tili o'rganishni boshlaganman Albatta ki, mandan boshida placement test ko'rishgan placement testda man e, binner chiqqanman u paytda bilmas edim 13 yoshli bola nimani biladi va o'sha e, yerda o'rganishni boshlaganman va mana shu işte, endi yosh masalasiga men tegib o'tmoqchiman necha yoshda boshlash kerak ko'pchilik bizadan so'rashadi e, mani o'n bir yoshli to'qqiz yoshli yoki hali maktabga chiqmagan bolam bor shu bilan ingliz tili shug'ullansa bo'ladimi ingliz tili o'rgata olasizmi deb ingliz tilini har doim o'rgatsa bo'ladi bez проблем bemalol o'rgatsa bo'ladi faqat anai jiddiy ravishda har kuni shug'ullanish bu e, har kuni anai grammatikalarni o'rganish boshqalar bu keyinroq boshlangani yaxshiroq nimaga bunaqa sababi bizadai o'zbekistonda ko'pchilik ingliz tilini o'rganayotganlar ni asosiy maqsadi shu ingliz tilini o'rgangandan keyin ielts topshirish hozirgi kunda endi logistika ham chiqdi ko'pchilik endi logistikaga ishga kirish uchun ham ingliz tilini o'rganishyapti ya'ni ingliz tilini просто так emas ingliz tilini o'rganib imtihon topshirish endi agarda qaysidir o'quvchi yoshroq paytda misol uchun o'n yoshda boshladi yoki o'n bir yoshda boshladi va bizlani programmalar bitta bizani emas endi hamma o'quv markazlari hozir odatda bir yil ikki yilda ingliz tili o'rgatishyapti o'sha beginnerdan boshlab apper intermeditgacha bu o'quvchi shu bir yil ikki yil davomida boradida shu o'n uch o'n to'rt yoshida ingliz tilini zo'r o'rganib oladi shu apper intermeditgacha zo'r dars qilsa faqat o'n to'rt yoshli bola endi sakkizinchi yettinchi sinf bo'ladida va u ielts topshirmaydi hali ielts topshirishga nima deydi yoshi ham yetmaydi va unga kerak ham bo'lmay qoladi shu payt nima qiladi ya'ni dalshe yana o'rganib borolmaydiku уjе pikka chiqib bo'ldi o'rganib bo'ldi ana undan keyin u to'xtatishiga to'g'ri kelib qoladi o yo, yo to'xtatadi yoki bitta o'sha şey, apetni qayta qayta o'qib yuraveradi boshqa ah, boshqa o'qituvchilarda oxiri zerikadi o'zi ham bitta narsani o'rgana o'rgandan keyin nima qiladi tashlab qo'yadi tashlab qo'ygandan keyin vaqt o'tadi bir yil ikki yil o'tadida keyin o'sha on, o'ninchi sinfga kelganda ielts topshirish kerak bo'lib qoladi bu safar yana ingliz tili kursiga boradi meritga keladida ke, undan biz placement test olamiz ya'ni darajasini biladigan test bu safar shu ikki uch yil oldin u intermediate bo'lgan level bu safar orada vaqt o'tib ketganligi uchun shug'ullanmaganligi uchun u printermeritga tushib qoladi va yana boshqatdan printermidan o'qishga to'g'ri keladi shuning uchun ko'pchilik ingliz tili o'rganuvchilarga mani tavsiyam ota onalarga ham tavsiyam farzandlaringlarni shu 8-sinfli bo'lganida jiddiy ravishda olinglar va o'quv markazlariga beringlar va sizlar ham 8 sinflardan boshlasanglar yaxshi bo'ladi shunda 8 9 sinflarda ingliz tilini zo'r o'rganasiz, 8, 9, 10 deylik ana undan keyin o'sha IELTS paytdat tayyor bo'lib borasizlar bu shunaqa tavsiya man shqa meni shansim o'sha 8-sinfda eng idealniy vaqtda boshlaganim bo'lgan 8 9 sinfda o'sha kursga borganman beginnerdan boshlab appur internetgacha o'qiganman keyin IELTS o'qiganman endi o'sha yerda o'zim ozgina maqtab qo'yib hech qanaqa imtihonlardan fail bo'lmaganman Hammasini hammasidan etapma etap o'tib ketganman shu yerda bitta qiziq voqeani aytib beraman Men ingliz tilini qanchalik bilmasligim to'g'risida boshida 8 sinfda men oddiy maktabdan ixtisoslashtirilgan maktabga o'tganman va u yerda imtihon qilib olingan ya'ni matematika anaqalarim yaxshi bo'lgani uchun kirib ketganman boshqa sinfdoshlarimni ingliz tili ham zo'r bo'lgan ular matematikani yonida va biz o'sha ingliz tili kursi endi boshlagan paytim beginner bo'lgan paytimda maktabda yes no o'ynaganmiz ya'ni u yes no qanaqa savol berishadi e, o'quvchiga o'quvchi yes yoki no deb javob bermasligi kerak shunda e, bitta sinfdoshimiz qiz bola sinfdoshimiz mandan do you have a girlfriend deb so'ragan man endi beginner bo'lganligim uchun girlfriend degani de, bu friend but she is just a girl deb tushunganman ya'ni o'rtoq просто qiz bola u ya'ni uni yani, yaxshi ko'rgan qizi deb man hali bilmas edim ma'nosini shunda uh, o'sha o'rtog'imga qarab turib aytganmanki i have many and you are one of them deb be javob berganman ya'ni ha uh, mani ko'p girl friendlarim bor va san o'shalardan bittasisan deganman bechora qiz savol so'raganiga rosa pushaymon bo'lgan qizarib ketgan va hamma kulgan mani ustimdan ingliz tilini ya'ni bu darajada zo'r bilmas edim endi yani, keyinchalik o'sha beginner elementary qilib ingliz tilini zo'r o'rganib oldik va oxirida o'sha to'qqizinchi sinfni bitirayotganimda ingliz tilini tugatgan edim litseyga kirish imtihonidan ingliz tilidan o'n besh baldan o'n besh olganman buni ham sekin tenи kiydirib ketamiz ingliz tili o'rganayotganimda ya'ni shu beginnerdan beginnerateha nima qiyin narsalar bo'lgan manda bu narsalarni hozir o'ylaganimda o'zim o'qitayotgan o'quvchilardagi qiyinchiliklar bilan bir xil почти ya'ni men ham xuddi o'sha yo'ldan ketganman qiyinchiliklar nima bo'lgan eng birinchi qiyinchilik o'zbek o'rganuvchilarni gaplarni e, tushunishda muammo bo'ladi nimaga sababi ingliz tilidagi gap strukturasi bilan o'zbek tilidagi gap strukturasi juda judayam bir biridan farq qiladi bu farqni biza judaham bilmaganligimiz uchun xuddi o'zbekchadagi bo'ladi ingliz tilidagi gap deb o'ylab biza ingliz tilida aytmoqchi bo'lamiz misol uchun deylik e, man kecha o'rtoqlarim bilan futbol o'ynadim demoqchi bo'lsak o'zbek o'rganivchular nima deydi men bu I, keyin kecha yesterday futbol futbol, futbol uh, o'rtoqlarim played futbol deb qo'yishadi ya'ni xuddi o'zbek tilida man so'zma so'z tarjima qilib qo'yishadi man kecha o'rtoqlarim bilan futbol o'ynadim ya'ni o'ynadimi oxirida play oxiriga qo'yi qo'yishadi vaholanki ingliz tilida bo'lsa bu unaqa bo'lmaydi ingliz tilida birinchi bo'lib i aytishimiz kerak ana undan keyin played ana undan keyin qolgan qismlar ya'ni i played with my friends yesterday o'zbek o'rganuvchilar shunaqa so'zma so'z tarjima qilishganligi uchun bu yerda muammo bo'ladi ya'ni gaplarni tushunib olishda yoki oz gap tuzayotganda shu paytda rus tilini biladigan o'quvchilar bo'lsa bularga osonroq bo'ladi chunki rus tilidagi gap strukturasi bilan ingliz tilidagi gap strukturasi bir biriga juda o'xshab ketadi misol uchun rus tilida anaqa aytamiz я играл футбол мдрузьямиdeb aytamiz xuddi bu xuddi shu narsani biza ingliz tilida so'zma so'z перевод qisak tarjima qilsak ingliz ila ham почти shunaqa narsa bo'ladi shuning uchun yoshroq paytinglarda agarda rus tilini o'rganish imkoniyati shansi bo'lsa rus tilini ham o'rganib qo'yinglar ya'ni bu o'zinglar uchun ham kerak bo'ladigan narsa keyinchalik faqat bu ingliz tilini o'rganish uchun rus tilini ham bilasizlar. rus tilini bilsangiz, gaplarni tushunishingiz va o'zinglar gap tuzishingiz osonlashadi mana shu ingliz tilini o'rganayotganimdagi eng meni qiynalgan joylardan bittasi listening bo'lgan eshitgan narsamni tushunishim juda qiyin bo'lgan e, ieltsdan ham tayyorlanayotgan paytimda juda qiynalardim listeningdan e. e, oradan bitta ikkita keywordlar ключевой so'zlarni ushlab qolib man javoblarni agar yechmasam e, savollarga javob topmasam а tak o'zi полный e, liein eshitib uni e, general meaningini umumiy ma'nosini tushunishim juda qiyin bo'lardi sababi hozir mundoq o'ylab qarasam man listeningga ja unaqa ko'p e'tibor bermagan ekanman ya'ni e'tibor bermagan ekanman deganda listeningimni yaxshilash uchun kerakli qilish kerak bo'lgan narsalarni qilmagan ekanman sizlarga tavsiyam listeninglaga alohida e'tibor beringlar listening bilan qanaqa ishlasanglar bo'ladi listening bilan mana kitoblarimizda o'rganayotgan kitobinglarda bu speak out bo'lishi mumkin solutions bo'lishi mumkin navigate bo'lishi mumkin headway bo'lishi mumkin bularni audiolari bor korsboida ham workbookda ham Bu buokoki audiolarni olinglar o'qituvchilardan so'ranglar va eshitgan audiolarni darsda eshitgan audiolarni uyga borib yana bir marta eshitib ko'ringlar eshitib ko'rib mundoq tushunmadinglar endi bu safar kitobni orqasida audioskriplar bo'ladi ya'ni xuddi shu yozilgan audioni teksт varianti bo'ladi bu tekstlarni e, birinchi o'qiylarda bundaq o'qib chiqib keyin eshitinglar o'shanda farqini ko'rasizlar sizlar tekstni o'qimasdan turib bir ellik foizini tushungan bo'lsanglar audioni tekstni o'qib olib keyin tekstni yopib turib listeningni eshitsanglar bu safar sizlarni tushunish darajanglar to'qson to'qson besh foizga chiqadi bu nimani ko'rsatadi bu degani bizani qulog'imiz o'rganmaganligini ko'rsatadi shuning uchun sizlar shu man aytgan mashqni qilsanglar doimiy ravishda borib borib sizlarni listeningni qanaqani oshib ketganini o'zinglar ham bilmay qolasizlar ya'ni nima qilamiz listenin eshitamiz tushunmadika ja unaqa unda tekst variantini olamizda tekst variantini o'qib chiqamiz o'qib chiqib turib keyin yana listening qilamiz endi bu safar listening qilganda zo'r tushundik o'zimiz ham xursand bo'lib ketamiz motivatsiya keladivo mana yorib tushundim yoribyuboraman btashlayman deymiz va xuddi shunaqa qilib eshitib eshitib yuraverish kerak va ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin sizlar уже tekstni o'qimasdan turib ham tushunadigan darajaga kelasizlar endi speaking masalasida speaking o'rtoqlar bu полностью faqat praktise qilinadigan narsa ya'ni bu grammatika emas sizlarga ani e, o'qituvchi keladi tushuntirib beradi u unaqa narsa emas bu speaking o'zi aslida bizani ingliz tilimizani eng anavii e, e, pikiga chiqqan nuqtasi biza grammatika o'rganamiz yozishni o'rganamiz so'zlarni o'rganamiz hamma narsani o'rganamizda bular hammasi birlashadi jamlanadida bizaga speaking sifatida mundoq chiqadi ya'ni e, qanaqadir misol uchun narsa pishirasizlar har xil ingredientlar qo'shasizlar masalliqlar qo'shasizlar ularni qovurasizlar pishirasizlarda oxirida bitta tayyor ovqat paydo bo'ladi bizani spikingmiz mana mana shu tayyor ovqat bo'ladi bu ovqatimiz nimadan tashkil topgan grammatikadan uh, listening skills har xil so'zlarni o'rganganimiz va bulardan tashkil topadi shuning uchun speakingni praktik qilishimiz kerak yani, ko'p ko'p praktis qilishimiz kerak grammatika o'rgangan grammatikalarimizni misol uchun deylik sizlar present perfectni o'rgandinglar bo'ldi present perfect sizlarda faqat miyaglarda anu bitta informatsiya bo'lib qolib ketmasin formulasi yoki anu kalit so'zlari qanaqa ishlatilishi buyerda faqatgina qolib ketmasin buni sizlar praktikada ishlatinglar qanaqa qilib ishlatishingiz mumkin present perfect ishlatilgan tekstlar bor kitobimizni misol oddiygia workbookimizdan oladigan bo'lsak present perfect o'rgatgandan keyin n qisqagina tekst bergan bo'ladi o'sha u yerda gap filling bo'ladi bo'sh joylarni to'ldirishimiz kerak e, bu mashqni qilamizda qilgandan keyin bu tekstni yodlashga ki harakat qilinglar yodlanglar va o'zinglarga o'zinglar gapirib beringlar e, va shunda sizlar present perfectni mana bu miyadagi informatsiyani buyerga chiqarayotgan bo'lasizlar qanchalik ko'p chiqarsanglar sizlar present perfectni og'zaki nutqda ya'ni gaplashayotganda ham ishlata oladigan bo'lasizlar bu bitta etapi keyin keyingi etapida o'qituvchiglar bilan yoki support sutecher bilan bo'lsin yoki e, do'stlaringlar bo'lishi mumkin sal ingliz tilini yaxshiroq biladigan yoki o'zinglarniki biladigan yani, bular bilan именно manana shu present perfect mavzusida gaplashinglar present perfect o'zi qachon ishlatamiz bu past eperien uchun o'rtog'inglardan so'ranglar misol uchun have you ever youok plov o'rtog'ilar javob ber yes i have keyin o'rtog'ingiz sizlardan so'rasin masalan, have you ever driven a car yes i have driven a car i have driven my father's car kabi so'zlarni ishlatinglar bu, bu, bu bilan sizlar praktikada ishlatayotgan bo'lasizlar va speaking ila oshadi shunaqa qilib faqatgina bu fluens emasda o'rgangan har xil grammatika strukturalarni sizlar amaliyotda ishlatayotgan bo'lasizlar xuddi shunaqa misol uchun konditionallar bo'yicha ishlashinglar mumkin conditionallar ko'pchilik o'quvchilarda e, yoki reported speech bo'lishi mumkin reported speech conditional an, high level grammar condition e, o'quvchilarni bu miyasida faqatgina ma'lumot bo'lib qolib ketib qolgan e, ularga test berilsa yoki qanaqadir imtihon bo'lsa ular shipillatib yozib tashlashadi va yuzdan yuz olishadi faqat o'zdagisi gapirishayotganda konditionallarni va shu reported speech passive speechlar passivbor bularni ishlatishmaydi nimaga chunki bu praktika qilinmagan xuddi shunaqa praktika qilishinglar kerak birinchisi o'sha mashq bo'yicha qisqa tekstlar bo'lsa bularni yodlab og'zaki nutqq gapiringlar va bu osonlashadi ikkinchisi bo'lsa shu anaqa temalar bo'yicha o'rtog'inglar bilan gaplashingai shu temalarni ishlatadigan konversasionlar suhbatlar qilinglar shu bilan sizlarni praktikanglar bu masala bu mavzular bo'yicha praktikanglar oshadi keyinchalik ham deylik ieltsga kirganinglarda yoki ko'chada boshqa bittasi bilan gaplashayotganinglarda sizlar уже o'rganib qolgansizlarku misol uchun konditiona ishlatishga yoki passive bilan ishlatishga bu уже автоматический сразу chiqib ketadi sizlarda va buni eshitgan odam o high level ishlatibdi deydi bilasizlar mana ielts speakingda katta ball olganlar kamroq bo'ladi misol yettidan tepa oladiganlar yetti yarim sakkiz sakkiz yarim spiking olganlar bormi mana atrofinglarda juda sanoqli bo'ladi nimaga unaqa sanoqli sababi bu ko'pchiligimiz biza shu e, high level structurelarni amaliyotda ishlatmaymiz ya'ni o'quvchilar ishlatishmaydi va testga kirganda ham ishlatishmaydi e, ishlatmagandan keyin test ekzamen ham bu bola ishlatmadiku hideydid unaqa katta ball qo'ymaydi sizlar man hozir aytgandai e, praktikalarni shu anaqa tekstlarni yodlab kub ko'p ko'p ishlatadigan bo'lsanglar imtihonga kirganinglarda ham уже автоматический conditionallarni ishlatasizlar shu e, inversionlarni ishlatadigan bo'lasizlarda va ekzamenh bundoq ko'radi vo mолодец chotki narsalar ishlatib tashlayapti yu bola zo'r bola ekan asal bola ekan deydida mana man sanga asal baho deb qo'yib beradi sakkiz sakkiz yarim to'qqiz o'n derdim endi yani o'n yo'qdi ieltda man ingliz tilini o'rganish uchun ya'ni bu darajaga qancha vaqtda chiqdim bu bo'yicha ko'p anaqalar e, olib borilgan o'zi ilmiy anaqalar nima deydi saientifik researchlar olib borilgan ya'ni bitta odam ingliz tilini yoki любboy tilni o'rganish uchun zo'r darajaga chiqish uchun qancha vaqt ketadi eng boshidan beginnerdan noldan bir intermediate geçir, upper intermediate upper inermediatla chiqish juda kam vaqtni oladi bir yil bir yarim yil vaqtni oladi va lekin е undan keyin Uh, proficiency, advanced yoki native speaker darajasiga ki, chiqish bu juda ham bu shu paytgacha qilingan mehnatdan bir o'n barobar ko'proq mehnat va uh, undan ham ko'p vaqtni oladi man bi intermediatgacha 2 yilda chiqqanman lekin o'sha to'qqizinchi sinfimda u apprinter medit edim nechi yosh bo'laman o'n besh o'n olti yoshli bola bo'laman va undan keyin man же ingliz tilini sekin sekin yonimdagi kichkina bolalarga o'rgatishni boshlaganman jiyanlar qo'shnilarga va keyin universitetda ingliz tili o'qidim keyin magistraturada o'qidim orada amerikada yashadim va natijada man hozirgi Mr. karimov bo'ldim ya'ni bu nima degani 16 olti yoshdan boshlab toki 'sha 25 besh yoshimgacha man o'qigan bo'lsam shu to'qqiz yil vaqt manda o'sha apper intermedietdan deylik profesionc level agar man agar shunaqa bo'lsam yoki level bo'lsam end man o'zim o'zim qanaqa n aytolmayman lekin ingliz tilini o'rgata oladigan darajadaman de, ya'ni bu darajaga chiqishim uchun to'qqiz yil ketdi ko'ryapsizlar begin noldan apintericha ikki yilda chiquvdim ap intermedan keyingi levelgacha to'qqiz yilda chiqdim va bu to'qqiz yil davomida man e, nimalar qildim amerikada yashadim to'rt oy e, keyin shekspir universitetida man ingliz tili filologiyasi o'qiganligim uchun shekspirni qalin qalin -qal -qal, katta katta anaqalarni o'qidik tekstlarni anaqalarni novellarini o'qidik va undan tashqari o'zimiz qanaqadir kichkina maqolalar yozdik ingliz tilida ilmiy maqola va shu orqali to'qqiz yilda man shu darajaga chiqdim E, ko'pchilik beradi qanchada zo'r o'rganib olsa bo'ladi deb de, mana shu savolinglarga shunaqa e, qilib javob bersa bo'ladi ya'ni beginnerdan a ikki yilda chiqasizlar уже uyog'iga xuddi amerikaneslarga o'xshab gapirib amerikanslarga o'xshab fikrlashinglar uchun уже ancha muncha mehnat qilishinglar kerak bo'ladi umid qilamanki bu video sizlarga yordam ber yordam beradi va ingliz tilini o'rganish uchu ozgina o'lsa ham motivatsiya ozgina bo'lsa ham yo'l yo'riq ko'rsatadi degan umiddama va kommentlar to'g'risida esinglardan chiqmasin keyingi videoda sizlarni ham kommentilar shu yerda bo'ladi Onun için koment yazıyla. Telefon <laughs> ne Bu? <gülüyor>